Өзбекстаннан келді меймандар қошқар көруге. Мына қошқарлар сатылады, 1000 бас. Қисарысы бар, арашаны бар, в общем, тұқымдық қошқарлар бар, бәрі жүр осының ішінде. Әке, qayerdan bo'ldingiz? Instagramga. Mahkam qo'ying. Ha. Instagramga bir og'iz so'z. Assalomu alaykum. Homiylar, biz Toshkentdan Nazarbekdanmiz. Chorvachi bolani kuzatayotgan obunachilar, biza qo'y keldi mana, xudo xolasa. Xudo xolasa Toshkentning zo'rlarini kutib qolinglar. Biz mana akamiz bilan kelishib olamiz inshaalloh. Inshaalloh. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Qozog'iston, O'zbekiston hamma do'st. Inshaalloh. Futboldan birinchi o'rin olinglar, xudo xolasa. Осы 1000 бас қошқар сатылады. Бағасын келсе бөліп те сатылады. Таңдамаға да сатылады, шетінен де сатылады, жәулікке де сатылады. Бағасы келісілсе, бір жайдан телефон номер +7 707 234 92 62, WhatsApp, Telegram, Instagram. А так Қазақстан бойынша 707 234 92 62. 707 234 92 62. Бәрі 1,5 жасар қошқарлар, былтырғы қозылар. Екі тіс жарып жатыр, құда қаласа бәрі. Зор, зор қошқарлар міне.